assalomu alaykum kodiz uchun maxsus opi -op darslariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni opi darslarida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman bugun sizlar bilan va nihoyat opi -op darslarini boshlaymiz opi -op darslari juda ham ko'p so'ralgan darslardan bittasi hisoblanadi meni o'zimdan nechta o'zimdan opi darslari judayam ko'p so'raldi opi darslarni qachon boshlaysiz yoki dan darslarni chiqarishni qachon boshlaysiz deb ko'p so'raldi va nihoyat bugun xudo xohlasa mana opidan darslarni boshlaymiz xudo xohlasa darslarimiz juda yam qiziqarli bo'ladi biz darslar davomida asosan kod yozamiz ya'ni shu darslarimizni sakson besh foizi kod yozish bilan bo'ladi op darslarimiz loyihalarga asoslangan bo'ladi ya'ni darslar davomida sizlar bilan kichik va katta loyihalarni birgalikda ishlaymiz va loyihalarda ishlash jarayonida e, opda yangi mavzularni yangi konsepsiyalarni o'rganib shu loyihaga qo'shib ularni demak qayerda e, qo'llash kerak e, real loyihalarda ular qanaqa holatda ishlatiladi va hokazolarni sizlar bilan o'rganamiz ya'ni faqatgina shu e, konsepsiyani yoki teoriyani o'zini o'rganib emas balkim o'sha şey teoriyani real hayotda real e, loyihalarda qayerlarda ishlatish mumkinligini ham o'rganib ketamiz ba'zi bir kurslarga o'xshatib e, qandaydir mavzu o'rgatilganda ikkita uchta klass bilan o'sha mavzuni tushuntirib qo'yish bu xato hisoblanadi o'sha sababdan ham biz e, qandaydir mavzuni o'rganmoqchi bo'lsak o'sha mavzuga o'zini loyihasini yasab chiqamiz. ya'ni bir mavzuga atalgan kichik va katta loyiha bor o'sha loyihani o'rganish davomida o'sha mavzuni biz yanada chuqurroq yanada yaxshiroq o'rganishimiz mumkin bo'ladi va shu bizni kurslarimiz o'sha loyihalarga asoslangan bo'ladi boya aytganimdek va shu har bitta mavzuni o'zini loyihasi bor va o'sha mavzuni yaxshi tushunish uchun o'sha loyihasini boshidan oxirigacha bajarish kerak bo'ladi ko'p gap eshakka yuk deganlaridek ko'p gapirmaymizda sekingina bismilloh deb keyingi video darsdan opini o'rganishni boshlaymiz yaxshi niyat bilan boshlasa albatta hammasi chiki piki bo'ladi demak keyingi darsda ko'rishguncha omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain